Asosiy tarkibi to'rttagina mahsulotdan iborat. Un va shakar qo'shilmaydigan, semirtirmaydigan, oqsilga boy bo'lgan PP desertga nima deysiz? Ushbu desertning nomi esa Cheesecake Bounty, chunki u yerda kokos стружка lari ishlatilgan va sizga Bounty shokoladini ta'mini eslatadi. Tayyorlanishi juda ham oson va oddiy, demak, ishni boshladik. To'rtta tuxumni chaqib, oqidan sarig'ini ayirib olamiz. Agar bunga erinsangiz, tuxumni sarig'i bilan oqini qo'shib solib yuborsangiz ham bo'ladi. Endi esa tuxumni sarig'iga 100 yoki 50 gramm kokos qirindisini solasiz. Agar pishirig'ingiz kokos qirindisiga to'la bo'lishini xohlasangiz 100, agar kamroq bo'lishini xohlasangiz 50 gramm yetadi. Undan keyin esa shakar o'rnini bosuvchi 0 kaloriyaga ega bo'lgan steviyadan 4 osh qoshiq solamiz. Odatda doim PP desertlarga ishlatadigan grekcha yogurtdan 300-350 gramm solib, yaxshilab венчик yordamida aralashtiramiz. Endi esa tuxumni oqiga o'tamiz. Tuxum oqi yaxshi gupurishi uchun bir chimdim limon kislotasini solib, mikser yordamida xuddi shunday holga kelguncha yaxshilab aralashtiramiz. So'ng avval tayyorlagan masallig'imizga лопатка yordamida tuxumni oqini solamiz va nozik harakatlar bilan bir xil massa bo'lguncha aralashtiramiz. Eslatib o'taman, agar uyingizda tuxumni oqini gupurtiradigan mikseringiz bo'lmasa, tuxumni oqi bilan sarig'ini solib, orqasidan men solgan masalliqlarni solib, bemalol венчик yoki лопатка yordamida aralashtirib, ushbu shirinlikni tayyorlasangiz ham bo'laveradi. Qolipga solishdan avval albatta pergament qog'oz soling, chunki masalliq qolipga yopishib qolishi mumkin. Ustini esa ta'bga ko'ra bezating. Uyingizda bor meva deysizmi, yong'oq deysizmi, bemalol men kabi bezatishingiz mumkin. Menda yong'oq topilganligi uchun uni maydalab, ustini yong'oq yordamida bezatdim. Yomon emas. Aytgancha, cheesecake pishirayotganda asosiy qoidalardan biri bu albatta cheesecake joylayotgan listingizga 1 santimetrgacha bo'lgan suv quyishingiz. Shundagina cheesecake qurib qolmaydi, u сочный chiqadi. 180 darajada qizdirilgan gaz pechiga 40 daqiqaga qo'ysangiz, yuzlari mana shunday chiroyli qip-qizil bo'lib pishib chiqadi. Cheesecake'imiz tayyor. Uni xohlagan uslubingizda kesasiz. Qolipingiz qanday bo'lishi menga noma'lum va agar shirasi kamlik qilsa, ustiga murabbo, asal yoki men kabi quyultirilgan sut solib yeyishingiz mumkin. Ha, aytgancha, vazn yig'ishdan qo'rqsangiz, eritilgan qora shokoladni quysangiz ham judayam mazali bo'ladi. Endi bu yog'i o'zingizni ishtahangizga bog'liq. Buni yumshoqligini va qoshiqda yengil olinishini qarang, qilib ko'rmasangiz bo'lmaydi. Ha, aytgancha, bu foydali PP desertni yerliklarga ulashish yodingizdan chiqmasin. Hurmat bilan, Qunduzxon Abdullayeva. Retsept yoqqan bo'lsa, layk va izohlarda fikringizni kutaman. Shunaqangi zo'r, воздушный, ichida стружка lar yana ham boshqacha bir ta'm bergan. Albatta qilib ko'ring. Agar vazn yig'ishga qo'rqmasangiz, ustiga сгущёнка qiling. Vazn yig'ishdan qo'rqsangiz, asal qilsangiz ham bo'ladi.